بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم مصحف باش إماملارımızın hayatını okuştaki navbattaki dersimiz bu ulug imamlar Rabbisinin yolunda sabit kadem yürüyüşünü hohlagan Müslümanlar için ibret bo'lganida ilimde xulqda odobda sulukiyatda İmam Malik'in şahsiyatiga keldik. İmam Malik'in şahsiyati. U kishini shunday sifatlashadi. U kelishgan inson edi. Güzel edi. Oq yuzli edi. Baland bo'yli, o'zini kiyimi va tashqi ko'rinishiga qattiq e'tibor qaratardi. Bu kishining ustida rojih aql, ilm, odob, axloq va güzel ko'rinishlik jamlangan edi. Ya'ni bir ko'rib turib havas qilinadigan odamlardan edi. Ham jismonan, ham aqlan, ham suratan ko'rinish jihatidan. Ba'zida juda qimmat kiyimlarni kiyar edi. Aytiladi, ustida kiygan kiyimi ba'zida 500 dirhamlik kiyim bo'lib qolar edi. Xuroson va Misrdan keltirilgan noyob kiyimlarni sotib olar edi. Qo'lida ko'zi qora toshdan iborat kumush uzugi bor edi. Bu ana shu ko'ziga uzugiga Hasbiyallohu va ni'mal vakil degan yozuv yozilgan edi. Aytar edi Imom Malik. Agar Alloh taolo bir bandasiga bir ne'matni bergan bo'lsa, boylikni shu ne'matni asarini shu bandani ustida ko'rishni men xohlayman, yaxshi ko'raman. Xossatan ilm ahllarida. Ular o'zlarini ilmga bo'lgan hurmatini mana shu o'zini tashqi ko'rinishida ham ko'rsatishligi kerak. Ilm egasimi? Shunga munosib kiyinsin, munosib savlat bilan, mahobat bilan yursin deradi. Imom Malik o'zini ahlini yaxshi taomlantirardi. Har kuni go'sht bilan ta'minlar edi, go'shtni muhayyo qilar edi. Meyvalardan bananı yaxshi ko'rarkan qarang. Nima endi bananı yaxshi ko'rasiz boshqalardan desa, aytar ekanki, birinchidan pasha tegmaydi der ekan. Odamlarda qo'li ham tegmaydi. Yozda istaysanmi, qishda istaysanmi topiladi. Undan tashqari bu banan jannatni meyvalarga o'xshaydi deradi. Har haftadan bir kunida talabalarni uyiga chaqirib, ularni mehmon qilardi. Mana shu narsa Abu Hanifa rahmatullohi alayhi ham boradi. Haftaning biror-bir kunini belgilab turib, biror-bir munosabat bilan o'zini o'quvchilarini taomga ovqatga chaqirar edi. Endi taomga chaqiruv uchun bu domlasining qo'lida bir narsa bo'lish kerak edi, birodarlar. To'g'rimi? O'zi tirishligini zo'r o'tkazayotgan bo'lsa, qanaqa qilib chaqiradi? Uydagi qulayliklar esa ko'rpa to'shaklar, yostiqlar va o'sha davr uchun kerak bo'ladigan jihozlar hammasi bor edi. Uyini kiraverishiga Masha Alloh degan yozuvni yozib qo'ygan edi. Buni sababini so'rashganida aytgan edi. Alloh taolo Qur'onda "Valaula iz daholta jannataka qulta masha Alloh" degan. Ma'nosi sen bog'inga kirgan paytingda Alloh xohlagan narsagina bo'lar desang edi. Deb turib, dunyodagi jannat bu hovli deb qo'yardi. Bilasizlar, yigit kishining vaqti 4 ta narsada. Shundan bittasi keng hovli. Hovli sig'dirsin sizni. Bu imomlarning orasidagi farqni ko'ring. Biri kiyim kechagini turmushini sodda bo'lishiga harakat qilgan, ikkinchisi esa to'kin sochini farovonlikni yaxshi ko'rgan. Ayrimlari yegiligini zo'rg'a topib kunini o'tkazgan bo'lsa, ayrimlari yeyish ichishlikda serobgarchilikni yaxshi ko'rgan. Albatta, bu imom boshlarimiz, bu ulug'larimiz holatan har xil bo'lishligi birodarlar, dinimizning ulug'ligiga, kengligiga dalolat qiladi. Har bitta odamni o'zini imkoniyati bor, o'zini xohishi bor. O'sha imkoniyatidan kelib chiqib turib, xohish istagini bajarsa bo'laveradi, modomiki bu xohishi gunoh ma'siyatga olib borib qo'ymasa, shariat doirasidan chiqib ketmasa. Ulamolardan ayrimlari o'zini mahkam tutgan nafsini, ya'ni kimdir kengchilikdan foydalangan. Lekin ularda hammasi ilm o'rganishlikda, odamlar yotishlikda birodarlar bir xil bo'lishgan. Ularni ayrimlari zohidlik insonni tashqarisida ham ko'rinish kerak desa, ayrimlari yo'q. Zohidlik bu qalbda bo'ladigan narsa, kiyim kechakka tashqi ko'rinishga aloqasi yo'q buni deradi. Ayrim odamlar mana shu narsa uchun imom molikni malomat qilaradi. Ya'ni imom bo'lib turib shuncha qimmat kiyim kiyasizmi? Dinni albatta biz qalbimiz Alloh bilan bo'lishligi kerak, qo'limiz dunyo ishida bo'lishligi kerak. Yana qaytarib aytamiz, musulmon odamni kambag'al bo'lganidan boy bo'lgani yaxshi. Payg'ambarimiz duo qilganlar, Allohumma inni a'udzu bika minal kufri wal faqr. Parvardigor, men sendan kufrdan va faqrlikdan panoh tilayman degan. Tushunarlimi?
Endi Alloh taolo faqirlik bergan bo'lsa, rozi bo'lib sabr qilib yashaydi. Lekin boy bo'lishlikka intilishlik kerak u. Demak, imom Molikni mana shunday tanqid qilganda javob berardiki, tavozu kamtarlik, taqvo dinda bo'ladi, qalbda bo'ladi, kiyimda emas deradi. Endi aksincha, kiyimda o'sha sofilarning kiyimini kiyib, dag'al bo'lib, hokisot tutib turib, gunoh ma'siyat qilib yurgandan ko'ra zo'r kiyinib, chertin kiyinib, nima deydi? Odamlar ko'rib turib havas qiladiganda qilib bo'lib, zo'r yurib turib, taqvoda bo'lsin. Qaysinisini xohlardingiz? Biz taqvo qalbda bo'ladi, dinda bo'ladi deb bilamiz. Kamtarlik shu yerda bo'ladi, libosda emas deb javob berardi. Imom Molik va fatvolar. Imom Molikni birodarlar 900 ga yaqin shayxdan ta'lim olgan degan so'z bor. Ya'ni mana shuncha odamdan ta'lim oldi. Imom Molik fatvo aytgan paytda odamlar bilishar edi. Bu odam xayolidan olib gapirmas edi. Shuni bilishar edi. Sahobalardan, shogirdlaridan ta'lim olgan edi. Imom Molik o'zidagi ilmni ishonchli, hofiz, mutamakkin, zohid, obid kishilardangina rivoyat qilardi. Odamlar ham bu narsani qadrlar edi. Imom Molik o'zi haqida aytar edi. Bu shaharda, Madinada men shunday bir kishilarni ko'rdimki, agar ularni duosi bilan Allohdan yomg'ir so'ralsa, yomg'irni albatta Alloh taolo berar edi. Ya'ni shunday bir solih insonlarki, taqvoli, zohid, obid insonlar, duo qilsa istisqo namozini o'qib, Alloh yomg'ir berar edi. Ular ilm va hadisni ko'p eshitdi, ammo men ulardan biror narsani rivoyat qilmadim. Chunki ular o'zlariga Allohdan bo'lgan qo'rquv va zohidlikni lozim tutishdi. Zohidlikka berilishdi. Ibodatga, zikrga, lekin ilmga berilishgani yo'q. Bu ishda, ya'ni fiqhda va fatvo aytishda taqvoga muhtoj bo'linganidek, fahmga, puxtalikka, ilmga ham muhtoj bo'linadi. Kishini taqvoli bo'lishigini o'zi kifoya qilmaydi undan ilm o'rganishlikka. Toki kishi nima deyotganini bilib tursin, ammo puxtaligi yo'q va ma'rifatsiz kishidan foyda olinmaydi. Unday kishi hujjat bo'la olmaydi, unday kishidan hujjat olinmaydi. Odamlar bo'ladi, haqiqatan 5 vaqt masjidga yuguradi. Doim zikrda, ko'zi yerda, qalbi qo'rquvda, ammo ilmdan uzoq. Bu odamlardan ilm, bu odamlardan fatvo olinmaydi. Tushunarlimi? Bu biz aytayotgan zohidlik, obidlik, qalbini Allohga bog'lashlik bitta narsa, ilm, ma'rifat ikkinchi narsa. Bir odamda ikkalasi bo'lsa, naqadar zo'r. Lekin ajragan bo'lsa, ilmdan uzoq bo'ladigan bo'lsa, unaqa emas. Haligi ozgina bizga yig'latib masala qilib berishdi, uddalasanglar, olim degan emas u hali. Boshiga salla o'rab, soqol qo'yib, pochasini shimolib olsanglar, bo'ldi, alloma degan emas u. Tushuninglar. Biz nimaga o'qiyapmiz bularni hayotini? Shu narsalarda farqiga borib olaylik. To'g'ri kelgan odam fatvo aytadigan bo'lib qolgan zamonamizda. Halol harom, mumkin mumkin emas. Agar shu odamlar fiqhdan, bu ilmdan xabari bo'lganida umuman indamay yurar edi. Mening ishim emas bu fatvo aytishlik. Palonchi domlodan so'ra. Imom Molik ilmda mustahkam bo'lgan ulamolardangina hujjat olgan, ulamolardan zohid obidlardan rivoyat qilmagan. Imom Molik aytardiki, bu ilm din. Bu ilm biz aytayotgan ilm, bu din. Bu ilmni kimdan olayotganingizga qaranglar. Yana aytardi, men mana shu ustun ostida, payg'ambarimizning masjididagi ustun ostida qololloh va qolo rasululloh degan 70 ta odamni ko'rdim. Ularni birontasidan biror narsani olmadim, rivoyat qilmadim. Agar ulardan biriga yomonligi uchun olmadim emas, ulardan biriga musulmonlarni baytul molni topshirilsa, omonatdorligi zo'r bo'lar edi. Ammo fiqhga, fatvoga bular ahl emas edilar. Farqiga borib olaylik-a, o'zini taqvoda, ibodatda olib yurgan odam bitta odam, ilm o'qiyotgan odam boshqa odam. Tushunarlimi? Ilm o'qiyotgan odam boshqa odam, fatvoni to'g'ri kelgan odamdan ololmaymiz. Faqatgina olim, hofiz, mutamakkin, ilmi ishonchli bo'lgan kishilardan olamiz. Internetdan ham ololmaymiz fatvoni ukalar. Bu muftiy bergan fatvosiga javob beradi. Abu g'aybda turgan odam fatvoni beraveradi. U fatvosini oqibatida bu yurtda fitna bo'ladimi? Bu yurtdagi musulmonlarda boshi bo'linib ketadimi? Uning ahamiyati yo'q.
fatva açışı için akalar ozgani yaşayan buluş gerek. Ükala közüyle de açıyla, doğru kegen, yıldırlagen, neresi bu tillemez. İmam Malik, Mescid-i Nebevi'de, buralarlar, fatva aytar edi. Aytar edi ki, bu mescidde, Peygamberimizin mescidi de, hadis aytaman, fatva aytaman de, haklagen adam kelip oturur muydu? Ta ahli salah ve fazıl bo'lgan kişiler bilen maslahatlaşılmagan uchun. Agar mana shu kişiler bu kişini shunga munosib deb topadigan bo'lsa, shundagina fatva aytishlikka haqqi bor. Ko'ryapsizlarmi? Payg'ambarimizni masjidda o'tirib fatva aytishlik uchun ahli ilm bo'lgan odamlar guvohlikka o'tish kerak. Shu odam ilmi shunga munosib deyish kerak. Mana ilmga qanday yondashishlik kerakligini, fatvoga qanday yondashishlik kerakligini, kimdan fatva olish kerakligini Imom Malik bizga o'rgatyapti. Men deyapti Imom Malik. İlim ahlidan bo'lgan 70 kishini mana shu joyda o'tirib fatvo aytishlikka loyiq ekanligimga guvohlik bergandan keyin o'tirganman deyapti. Kim guvohlik berdi? Biror bir jamiyani qo'lida bir guvohnomasi bormi? 3ta jamiyani tugatgan, falon-falon katta shayxlardan ta'lim olgan, falon-falon ijozalar olgan, shuni asosda fatvo beryapti degan narsa bormi? Ukalar ko'zingizni ochinglar. Biz o'zimizda suvlar serob, suvlar tiniq, bulog'i aniq, kimligi aniq, tagi-tugi aniq bo'lgan ustozlarimiz bor. Shularni gapini olishimiz kerak. Imom Malik fatvoga hadisga bir xos munosabatda bo'lar edi. U kishini o'quvchisi mutorif aytadi. Imom Malikning eshigining tagiga odamlar kelib biror narsa bilishmoqchi bo'lsa, joriyasi chiqardida, shayx sizlardan so'rayapti. Sizlar hadis eshitmoqchimisizlar yoki fiqh masala eshitmoqchimisizlar? Fiqh masala eshitmoqchimiz, savollarimiz bor desa chiqib shar-shar javob berib jo'natar edi. Ammo hadis eshitmoqchimiz desa kutib turinglar deylar edi. Imom Malik kirib, g'usl qilib, kiyimlarini eng chiroyligini kiyib, xushbo'ylarni sepib, sallalarni kiyib shunday bir viqor bilan chiqib turib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarini xushu bilan aytib beradilar. Hadis aytib berar ekan buni asnosida biron kishini ovozini ko'tarilishiga yo'l bermasdi. Aytardiki: "Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy." Ey iymon keltirganlar, oyat bu Hujurot surasidan. Payg'ambarning so'zidan, payg'ambarning ovozidan ovozingizni baland qilmanglar dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarga nisbatan shunday e'tibor ko'rsatardi, hurmat ko'rsatardi. Imomi Molikning majlisi, ilm majlisi, viqor majlisi edi. Haybatli inson edi. U kishi gapirayotganda hech kim gapini bo'lmasdi, kerak emas gapni gapirmasdi. Endi Imom Malik 50 yil payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislarini aytib dars berib o'tirdi masjidda. Mana shu 50 yil mobaynida bironta odam lag'v so'zni gapirmadi. U kishining majlisida hazil, mutoyiba, kulgi bo'lmadi. Ha, o'zini shogirdlari bilan o'tirganida oddiy odamdagi muomala qilaverardi, shogirdlar aytadi. Xuddi bittamizdaqa gaplashib o'tiraverardi, ammo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam haqida yoki u zotning so'zlari, hadislari haqida so'z kelsa, u kishini biz tanimagandek bo'lib qolardik. Bizni ham xuddi u kishi tanimagandek o'tirar. Shunday bir haybat bilan viqor bilan turar edi. Endi imomi Abu Hanifani majlisi buni teskarisi bo'lgan ekan. Dars o'tayotganda savol bo'lar ekan, javob bo'lar ekan, talash bo'lar ekan, fikrlar o'tayga tashlanar ekan, to bitta fikrga kelgunga qadar. Ammo Imom Malik gapirtirmas ekan hech kimni. U kishining zamondoshlaridan bo'lgan bir kishi aytadi, Madina ahlidan bo'lmagan. Madinaga keldim. Imom Malikning atrofidagi kishilar sukut saqlab o'tirishar edi darsda. Undan haybatlanib, biron kishi ham gapirmas edi. O'zi bu ulug' insonlarda hayotini o'qishdan maqsad nima? Bir tarixni eslab qo'yish, bir voqealarni sanab o'tkazib qo'yishlik emas. Maqsadimiz o'zimizga ibrat namunani olishlik. Ana shu ulug' insonlarimiz qanday ulug' bo'lganligini ko'rsak, ko'zimizda bizga namuna mujassad bo'ladigan bo'lsa, Alloh tomonga yurishligimiz to'g'ri bo'ladi va shularga iqtido qilamiz, ergashamiz. Imom Malik odamlar orasida martabasi baland edi. Shu martabasiga yarasha ko'rinishda ko'chada yurishni xohlar edi. Odamlar oldiga chiqsa, boyaga aytganimizdek, kiyinib haybat bilan, salobat bilan chiqardi, sallalarni kiyib. Hatto do'stlarini oldiga chiqsa, mana shunday bir kiyinib chiqardi. Odamlar u kishini odamlarning ko'z o'ngida ovqatlanganligini ko'rishmagan edi. O'zini hojati uchun bo'lsa ham bozorga chiqmas edi. Va olim odamni bozorga chiqishligini yaxshi ham deb bilmas edi.
ilmli odam bozorga o'zi chiqishligi to'g'ri emas deb bilardi. Xizmatchisini chiqarishligi kerak. Mana shu haqida aytardiki, olimga bozorga o'zi chiqib hojatlarini sotib olishi lozim bo'lmaydi. Garchi bu narsa uning moliga nuqson yetkazsa ham. Endi qimmatroq bo'lsa ham bozorga chiqmasdan olsin. Chunki odamlarning ommasi, aksariyati bu olimni qadrlamaydi. Bunday deyishiga sabab nima edi? Qozi Iyos al-Andalusiy. Andalus ulamolari bozorga o'zlari chiqishar edi. Salla kiymasdan yurishar ekan. Bozor uchalarini o'zi qilishardi. Endi domla kelib qopti, olim kelib qopti deb savdogarlar nahnavolarda pasaytirib berishar edi ikrom qilib ularni. Shuning uchun Imom Molik olim odam bozorga tushmasligini ma'qul deb bilar edi. Man qilinmagan tushishi, lekin ilmiga, jamiyatda tutgan maqom martabasiga to'g'ri kelmaydi deb bilar ekan. Shuning uchun birodarlar, hamma olimni bir xil bo'lishi shart emas. Har bittasi o'zini sharoitidan, tabiatidan kelib chiqib ish qilgan. Mana birodarlar, Imom Molikning hayotini o'qiyapmiz. Ilmga, fatvoga, kim ergashlikka yo'l qanaqa ekanligini ushlar hayotini o'rganamiz birodarlar. Inshaalloh davomini ertaga suhbatimizda davom etkizgan bo'lamiz. Aqulu qavli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.